Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun sizlarga Toshkent viloyati, Toshkent shahri Prezidentskiy trassasini oxiridagi mahallaga qo'ygan mebellarimizni taqdim qilamiz. Spalnistdan boshladik. Bu uyda kvartira emas, uchastka ekan. Uchastkaga yangi remontdan chiqqan uchastka ekan. Uchastkaga polni mebellarni qilib berdik. Shu YouTube orqali ko'rib, biz ishlarimizni yoqtirib chaqirishdi. Mana inshaalloh bugun ishlarini tugatib, hozir mana ustanovkasi tugadi. Juda ham egasi ham xursand. İşlerimiz ancha sifatli, chiroyli chiqdi. Isuzu da ham shilinmasdan boshqa bo'lmay, inshaalloh yaxshi yetib ketdi. Mana bu spalnist ko'rib turganingizlar MDF materialdan modeli 8069 deb nomlangan. Juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Mana u matraslarini ham ortopedskiy matraslar qo'yildi. Mana ikkala tomonda bittadan tumbasi bor. Shkafi bor mana. Shkafda bir tomoni murskoy vishilka, mana. Ikkinchi tomoni jenskiy vishilka. O'rtasi oynali joy, polka o'rtasi mana. Bunaqasiga polka. Polka bo'lgan. Va mana trimosi. Xo'p. Bu narsamiz oshuv mashhurlari hamma narsasi yaxshisidan bo'ldi. Kraskalarni ham hattoki yaxshisidan olib sepildi laklarigacha. Xo'p. Narxi bitta-bitta aytib ketaman. Spalni shkaf trimo spalni garnitur 10 million 700 ming so'm. 10 million 700 ming so'mga bo'ldi. Endi keyingisi pastda oshxona mebeli bor, oshxona ugologi bor. Mehmonxona ugologi var. Hazır ular bilan ham bir-bir tanıştırıp o'taman. Video qo'yaman. Bu yerda oshxona mebeli. Mana. Oshxona mebel. Kafellari bu safar bizdan emas, devorda o'ziga yopishtirilgan ekan. Mana ochiq turgan joyimiz gazli plita uchun. Mana bu bo'sh turgan joyimiz dimoxot uchun mana dimoxotning razetkasi xoti. Bu yerda moykali ikkitali xohlagandi, ikkitali qo'yib berildi. Kanalizatsiyalar endi ulanadi. Simistitil moyka bizdan bo'ldi, sushilkani ham qo'yib berdik. Mana ichkarida sushilka. Materialimiz akril. Tepasi to'qroq malochniy, pasti shokolad rangda bo'ldi. Bu chekiga garderobni как garderobniga o'xshagan. Rasa ham ichi chuqur, idish, tovoq, qozonlari ham sig'ib ketadi, hattoki shu darajada ichi chuqur bo'lgan. Mana oshu mashhurlar vakuumli. Roliklari ham vakuumli. Bu yerda ham bor g'aladonlari bor. Selechnitsalarini rossiyskiy qo'yildi. Oshxona mashhurlar yaxshisidan tepalari plafonli bo'ldi. Oshxona mebelimiz razmeri 5 metr. Bu chekidan u chekigacha 5 metr bo'ldi. Narxi 12 million 400 ming bo'ldi. Kuxunni dozi bu yerda ugologi bor. O'tirib choy ichadigan ugolog. Buni razmeri 260 ga 210 bo'ldi. O'rtadagi stoli 4 ta pufiga ham bor. Xo'p. Buni narxi 3 million 700 ming so'm bo'ldi. Buni ham zagaznoy haligi yaxshi machalkalar qo'yib, ichlari sondoqli bo'ldi. Yana ichlarini ham ko'rsatib o'tay sizlarga mana. Haligi tuzlamalar, kompotlar, rasa shuni joyida o'zi ham. Mana. Shundoq bitta ko'tarasizda qishti kunida olib ichib o'tiriladi. Podvalga tushib, uzoqdan olib kelib yurilmaydi. Qakras mana shunaqa kuxnaga yaxshi joy bu ham. Ana, kuxnani holati shu. Xo'p, narxi aytildi 12 million 400 ga 3 million 700 ming so'm. Tepadagi spalni 10 million 700 ming dedim. Bu yoqda endi bu xonada gostini, bu mehmonxonasi.
gazeteni uglok qilib berdik. I uglokda stoli nisbatan kichikroq bo'ldi, shuni xohladi. Sababi o'zida bunaqa katta stoli bor ekan, shuni qo'yamiz dedi. U stolni kichikroq xohladi. Nima? Xohishiga qarab qilib berildi. Xo'p, buni narxi hozir daftardan ko'rib beraman. Buni narxini esimda yo'q. Xo'p, buni narxi 7 million so'm ekan. Ugologni narxi o'rtadagi stoli bilan birga 7 million so'm. Pufiklari 4 ta. Machalkalari yaxshisidan bo'lgan. Ichidagi suvey skeletlari ham tere material emas, sasni qilib berildi buyurtma bo'lgani uchun. O'zi odatda tere ishlatiladi. Buyurtmaga yaxshiroq deb buyurtma qilsa sasna qilib beriladi. Endi eng sifatlisi hozirda sasna bo'lib turibdi. Bu ugologiya ishlatiladigan materiallar ichida. Machalkalari shu rossiyskiydan. Mana bolishli fason bo'ldi. Bu ham juda ham chiroyli holatda. Ko'rishingiz mumkin. Mana shu hamma hozirgi sizlarga ko'rsatib o'tilgan hamma mebellar bitta Isuzu'ga yuklab olib kelindi. Hozir mana ustanovkasi ertalab keluvdik, уже peshin bo'ldi. Ustanovkasini tugatdik. Mirzo Ulug'bek tumani Andijondan olib kelib, shu yerga qo'yildi. Toshkent viloyati Mirzo Ulug'bek tumani Prezidentskiy trassaning oxiridagi mahalla kvartira emas, uchastka. Kvartira emas, uchastka. Mana shu mebellarimizni hozir bitta-bitta narxi aytib o'tildi. Общий summasi 34 million so'm bo'ldi. 34 million so'm. Olib kelishi ham ichida bo'ldi shunda. Olib kelishi bilan birga 34 million so'mga hamma hozirgi bitta-bitta ko'rsatib o'tilgan mebellar jami narxi bo'ldi. Xudo xolasa. Ha, olindi oshxona ham. Kimga shunaqa narsalar qiziqarli bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Telefon nomerlarimiz telefon nomerlarimiz o'sha. Telegram orqali murojaat qilsanglar ham bo'ladi. Bemalol xizmatdamiz.